Tir tir qilib haydaydigan joyga kelganmiz, tog'ajon. Traktorlarni удар lari Vobkentni центр iga. Bitta lokatsiyasini boshidan videoni ko'rsatib o'tirasiz. Mahsulotlarimizni hammasidan akamizga yetib kelgan. Narxi 30 million so'mlik traktorchalarimiz yetib kelgan. Dizel motor, 25 ot kuchiga ega aka. Xo'p, akalarimizdan прямой Xitoydan birinchi qo'l traktorlarni удар lari, bundan buyog'i ana oftobchaga qaraysiz. Havo ham isib keldi. Yerlar fallada erib kelgan. O'zingiz olib 50 ming so'm bir sotixga bermaysiz. Ana bundan mini traktorchalarni olib, tog'ajon, 2,5 million so'mdan, atiga 2,5 million so'mdan bo'libdi. Ham puluk qiladi, ham yeringizni chizillab hayda qiladi. Вообще удар lardan bo'lgan narxlari 2,5 million so'mdan bo'libdi. Tog'o, 2,5 millionga nima beradi? 50 sotix yerni haydashni o'zi, bir martalik 50 sotix yeringizni haydashni o'zi 2,5 million so'm. A bittagina olsangiz, bundan muhim narsa, 50 sotixni yo'q, 1000 gektargacha garantiya beradi. 2000 gektargacha tog'om garantiya beradi. Bundan tashqari tog'omizga mana bunaqa mini traktorchalar, подробно hammasini narxini aytib, telefon raqam qoldiramiz. Bemalol bu kishini o'zlaridan so'raverasiz. O'tiradigan sezoni ham keldi. Beda qo'yili yetib kelgan bo'lsa, ana bunaqa o'tiradigan traktorlar. Bunimiz narxi nechi pul edi, akajon? Qancha? 17 million so'm. Bu ham плуг ham qiladi, yerni chizil ham qiladi, o't ham uradi. Xohlagan. Xullas, universalidan bo'ladi. Bundan tashqari, bunimiz nechi pul narxi? 10 million so'm. Bu ham universaldan aka. Faqat kuchi kattarog'i, zo'ridan bo'ladi. 10 million so'm. Mana akkumulyatorlar bilan bularning hammasi dizel motor bo'ladi. Yana akamizga qarang, bunimiz nechi pul? 2,5. Buni ham narxi xuddi shunday 2,5 so'm. Atiga hozirgi kecha kunduzdagi 50 sotix yerni haydashni puli 50 ming so'mdan hisoblagan vaqtga 50 sotix yerni puliga olamiz, to'g'ri. Bir xizmat haqisiga. Mol chorva ishqibozlariga ham akamizdan yetib kelgan ana bunaqa, nima deydi, дробилка larimiz, faqat universal bug'doy o'tkazadigan. Bir soatda 1 tonnagacha o'tkazadi. Narxi 3 million so'm. Atiga 3 million so'm bug'doyni un qilib beradiganlar. 3 million so'mdan. Mana bu дробилка larimiz 8 kilogacha bir soatga o'tkazib beradi. Bularimiz narxlari 2,5 million so'mdan. Setkalarga ham bitta e'tibor qaratasiz. Setkalari нулёвка si, birligi, mana bunaqa yarma qiladiganlargacha bor. 4 xil, 5 xil setkalari beriladi. Bir soatga 8 kilogacha bug'doyni bemalol, mana bu yerda vakumi bo'ladi. O'zi tortib oladigan joyidan bir soatga 8 kilo, bunisi 1 tonnagacha o'tkazadi. Narxlariga ham, sifatiga ham tog'im javobini beradi. Любой cheklamagan miqdorda. Manzilning yana bir marta aytib o'taman. Vobkentni qoq центр i. Bu yog'i Toshkent ketish trassasi, yo'lni ustish svetofordan o'tasiz, kelaverasiz. Pastda raqamlarni qoldiramiz, akajon, bemalol murojaat qilib kelavering. Traktorlarga ayniqsa o'zim болельщик bilan bitta o'yinda olib shu yerdan peshkaga minib tir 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 qilib ketaman, tog'ajon, o'zim haydab ketaman.